Sababi borki, sizlar uchun tavsiya qilyapmiz. Siz bilan menga ko'rinayotgan shu tashlandiq joylar biznesmen, tadbirkor akalarimizga pul ishlab chiqaradigan kon desa adashmaymiz. Sababi Mirzo Ulug'bek tumani Sentr Lunacharskiyda bo'ladi. Yo'l yuzida qatnov qismini ko'rsanglar bo'ladi. Bu yerda любой biznes qilsanglar, shunda odamlarning ko'zi yaqqol tushadi. Undan tashqari atrofida barcha sharoitlari bor. Alohida парковка larigacha qilib qo'yilgan. Hozir farmatsevtika korxonasi qilib ishlatishayotgan ekan. Fasad размер lari 18 нежилой ga tayyor holatda. Umumiy maydoni sali kam 9 sotuvli joyi, xudo xohlasa, sabab bilan qilib berishgani uchun biza taklif qilyapmiz. Taklif bizada, tanlov sizlarda. Foydali maydoni 564 kvadrat, tayyor xonalari ham bor ekan. Video cho'zilib ketmasligi uchun batafsil olib o'tirmadik. Bundan tashqari bu yerda любой biznes qilsanglar, shunda odam ko'ziga yaqqol tushib turadi. Частный bog'cha, otel, любой biznes uchun ideal variantimizni sababchi bolalarga kattaroq sabab bilan qilib beramiz deb aytishdi. Shuning uchun biza taklif qilyapmiz. Taklif bizadan, tanlov sizlarda. Yana ham batafsil ma'lumot olish uchun video описание nomerlar qoldiramiz. Sababchi bolalar nomidan batafsil ma'lumot olib, bemalol barakasini qilsanglar bo'ladi.